20 avgustda eng yengil vaznda Shon O'Malley va chempion Aljamain Sterling jangini ko'ramiz. Jang juda ham qiziqarli bo'lishi kutilmoqda. UFC MMA olamidagi professionallar bu jangga fikr bildirdilar. Kelinglar ular bilan tanishamiz. 1000 ta dahshat like yig'ilishi bilan bugun o'zida yana bitta video chiqaraman. Shunga like bosamiz, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Video Ajinxbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. Korisan Hagen, Aljamain juda ham zo'r raqib. O'Malley yuqori klassdagi udarnik, bitta tekdan o'tmaguncha. Uni jiddiy jangi faqatgina oxirgi Piotr Yan bilan bo'lgan. Bu juda ham yaqin edi. Shunga Sterling Shonga qiyin jang bo'ladi. Mani fikrimcha Sterling g'alabani oladi. U Shon O'Malleyni kurashda yo'q qiladi. Aleksandr Volkanovski. Ha, albatta biz Aljo bilan jang qila olamiz. Agar Aljo chiqsa, Shon O'Malleyni yo'q qilsa, u vaznga ko'tarilsa bo'ladi. Unda hammadan ko'p kamar himoyasi bo'ladi. To'rttami? Shunga bu jangni qilsak bo'ladi. Sterling katta bola, unga qiyin jang bo'ladi. Menga bu yana potensial jang. Menda ko'p variantlar bor, men aktiv bo'lmoqchiman. Marlon Vera. Men tushunmoqdamanki, sanda hype bor, iqtidor bor va sanda YouTube, TikTok bor va kuzatadigan muxlislaring bor. Ammo Aljamain Sterling juda ham jiddiy raqib. San Piotr Yan bilan jangda yaxshi ko'rinding, chunki odamlar sandan kam narsani kutgandilar. Ammo O'Malley qanchalik yaxshi? U kim bilan jang qilgan? Kimni mag'lub qilgan? Javier Mendes. Sterling O'Malley bilan stoykada jang qilmaydi. U distansiyani qisqartiradi, Shonni yerga o'tkazadi, uni parterda yo'q qiladi. Agar Sterling buni qila olsa, ya'ni ha, buning imkoni bor. Bu O'Malleyga yomon kechi bo'ladi. O'Malleyda oyoqda katta imkoniyatlar va Aljamainni masofada shunday ushlasa, o'zini usulini qilishi mumkin. Bu upsetga olib kelishi mumkin. O'Malleyda chidamlilik va jangchi yuragi bor. U Piotr Yan bilan jangda bu narsani ishlatdi va men o'sha jangda g'olib bo'ldi deb o'ylamadim. Ammo bunga qaramasdan hayratda edim. Unda sher yuragi va har doim oldinga borish uchun ruhiyati bor. U buni jangda spotladi. Shunga bu juda ham zo'r jang bo'ladi, nima bo'lsa ham. Genri Sehudo. Agar tanlashim kerak bo'lsa, men pullik jangni tanlagan bo'lardim. O'Malley bilan jang aynan shunday. Odamlar ha, uni parterga o'tkazasan va yo'q qilishing mumkin deyishlari mumkin, ammo men buni qila olaman. Nima bo'lsa ham, men uni pastga o'tkazgandek, u meni tutib olsa bo'ladi. Bu kecha hammamizga qisqa bo'lishi mumkin. Shonda zo'r reaksiya. Agar udarkada xato qilsang, O'Malley bundan foydalanadi. Piotr Yanga qarang, u ehtiyotkorona edi. O'Malley bo'lsa, bu narsani qila oldi va yaxshi himoyalanar edi. Ammo Shon Barber ham Piotr Yanga tushdi va qiynab qo'ydi. Shunga Sterlingga u kaltaklashi mumkin va uxlashga yuboradi. Prosmotr uchun hammaga rahmat. Dahshat armiyasi chap tomoningizda, kanalimizda chiqqan oxirgi video o'ng tomoningizda bo'lsa, Dahshat ovozi kanalida chiqqan oxirgi video. Albatta, bularni ikkalasiga kirib baho bering va like bosing.